assalomu alaykum aziz abituriyentlar o'ttiz oltinchi mavzuga ham yetib keldik o'ttiz oltinchi mavzumiz bu bobdagi so'nggi mavzu hisoblanadi buyuk ipak yo'li mavzusi hisoblanar ekan juda judayam muhim mavzulardan biri demak boshladik buyuk ipak yo'li milodiy o'n oltinchi asrga qadar mavjud bo'lgan asosiy savdo yo'li hisoblangan ya'ni buyuk geografik kashfiyotlar bo'lgunga qadar bo'lgan davrda bu asosiy yo'l hisoblangan lekin buyuk geografik kashfiyotlardan keyin esa ahamiyati bir muncha tushgan bu yo'lning tashkil topgan vaqti esa miloddan avvalgi ikkinchi asrda tashkil topgan bu buyuk ipak yo'li biz oldingi mavzularda esingizda bo'lsa gaplashgandik ya'ni imperator xan suullosi imperatori udi elchi jo'natadi jansiyanni ya'ni xunlarga qarshi ittifoq bo'lishni xohlagan davlatlarni topish uchun va u yo' yurgan yo'l bo'ylab keyinchalik bu yo'l paydo bo'lgan edi davlatlarning keyin bir biri bilan iqtisodiy va madaniy jihatdan bog'lab turgan asosiy yo'l paydo bo'lgan edi buyuk ipak yo'li demak paydo bo'lgan vaqti miloddan avvalgi ikkinchi asrdan to milodiy o'n oltinchi asrgacha mavjud bo'lgan yo'l oldin u qanday atalgan oldin bu yo'l buyuk meridional yo'l deb atalgan ekan buyuk ipak yo'li nomini esa bir ming sakkiz yuz yetmish yettinchi yilda nemis geografi fridrix rexgofen demak nomlagan uh, rexgofen tomonidan 1877 ming sakkiz yuz yetmish yettinchi yilda bu nom berilgan oldin esa buyuk meridional yo'l deb atalgan ekan demak bu tushunarli ho'p uh, bu xaritada buyuk ipak yo'li yo'nalishi ko'rsatilgan demak qayerdan boshlanganu qayerdan tugagan demak hozirgi xitoy hududidan boshlanadi o'rta osiyoni kesib o'tib oxiri o'rta yer dengiziga borib uh, to'xtaydi bu yo'l tarmoqlari bor bu bo yo'lning keyin xaritada tarmoqlar bo'lingan tarmoqlari ham berilgan ho'p avvalgi o'sha chayan shahari hududlarida demak boshlanyapti bu bo, hozirgi xitoy hududi hisoblanadi o'rta osiyoga kelyapti o'rta osiyoda demak tarmoqlarga bo'linadi bir tomoni kaspiy dengizi tomon ketyapti ikkinchi yo'nalishi esa demak janubiy osiyo sharqiy yoq g'arbiy hududlarga yo'nalib oxiri demak o'rta yer dengiziga borib yakuniga yetyapti xullas xaritalarni ham demak bilishimiz kerak bunga e'tiborli bo'lasiz demak buyuk ipak yo'li uzunligi o'n ikki ming kilometr uzunligi boshlangan nuqtasi sariq dengiz kesib o'tgan hududlari esa bular sharqiy turkiston o'rta osiyo eron mesopotamiya orqali o'rta yer dengizi sohillarigacha borgan demak sariq dengizda boshlanib o'rta yer dengizda tugaydi kesib o'tgan hududlar sharqiy turkiston o'rta osiyo eron va missopotamiya hududlari bu yo'lda joylashgan shaharlar esa sian dunxuan yorkent York samarqand buxoro termiz va Marv shaharlari hisoblanadi demak sian dun Yorkent, yorken samarqand buxoro termiz va Marv hisoblanar ekan o'rta osiyo jumladan o'zimizni vatanimiz ham bu o'sha buyuk upak yo'li ustida joylashgan hudud hisoblanadi shuning uchun ham bu buyuk ipak yo'li <laughs> bizni hududlarimizda ham jumladan o'rta <laughs> osiyoda <laughs> ham savdo aloqalarining madaniy aloqalarning rivojlanishida judayam muhim rol o'ynagan yo'l hisoblanar ekan endi tovar <laughs> ayirboshirishga to'xtalamiz ya'ni qaysi hududdan qayerga nima olib borilgan buyuk ipak yo'li orqali e'tiborli bo'lamiz demak sug'odiyonodan xitoyga jungazlama gilam zebziynat buyumlari va qimmatbaho toshlar bu sug'dyonadan xitoyga demak boryapti jungazlama gilam zeb ziynat buyumlari va qimmatbaho toshlar tuyalar bo'lsa baxtiriyadan borgan farg'onadan esa zotli otlar oldingi davanni eslasangiz farg'onaga to'g'ri kelardi otlari bilan mashhur samoviy otlar nomi berilgandi baloqshomdan esa lal o'rta osiyo viloyatlaridan uh, xitoyga uzum yong'oq anor mevalari va boshqa dehqonchilik mahsulotlari hindistondan o'rta osiyo viloyatlariga esa ipkazlama va paxta chigiti xitoydan esa guruch va ipak matolari bizga keltirilgan ekan bizga guruch va ipak xitoydan kelgan paxta chigiti va ipkazlamalar esa hindistondan kelgan uh, bizdan xitoyga bo'lsa uzum yong'oq va anor mevalari uh, baxtiriyadan tuyalar farg'onadan zot otlar badoshondan esa lal olib ketilgan asosan xitoyga va boshqa davlatlarga sudanadan esa jungazlama gilam zeb ziynat buyumlari va qimmatbaho toshlar ekan ho'p xitoy imperatori men boya ozgina demak yanglishibman ya'ni oldingi mavzularda deb ketibman bu mavzuda ekan ya'ni chijansyanni syanni udiy jo'natishi o'sha xun qabilalarga qarshi kurashda ittifoqchi bo'lish uchun oldingi mavzuda emas demak shu mavzuni o'zida xunlar xitoyning shimoliy tumanlarini demak e'tiboib olamiz shimollig'iga hujum qilgan xunlar o'sha paytda xitoyni elchi elchixunlar qo'liga asr tushadi keyin так u yerda o'n yil qibsda yotib asirlikdan qochib farg'onaga boradida o'sha farg'onadagi demak shu yerdagi shaharlarni o'zicha kashf qiladi to'g'rida endi u uchun kashf chunki u bilmagan shu paytgacha farg'onada bunaqa shaharlar borligini va bu shaharlar farg'ona davlatiga qarashli ekanligini biladi lekin farg'ona bu yerda hunlarga qarshi kurashda ittifoqchi bo'lish roziligini bildirmaydi bu oldingi eski nashrlarda berilgan faqatgina savdo aloqalarini al o'rnatishga roziligini bildiradiyu lekin hunlarga qarshi urushda ittifoqchi bo'lishga rozi bo'lmaydi to'g'ri hamda nima qiladi farg'onaga ortiqcha siyosiy g'alva kerak emas chunki hunlar o'z davrining juda yam kuchli ko'chmanchi qabilalari harbiy jihatdan o'ta kuchli bo'lgan xunlar hali o'tamiz g'arbiy rim imperiyasini qulatgan kerak bo'lsa shunaqa imperiyalarni qulatishga qodir bo'lgan bu xunlar buni to'g'ri anglagan farg'ona davlat hukmdorlari esa bunga rozi bo'lmaydi faqatgina sadoaqlariga rozi bo'ladi xullas e, elchi qaytguncha o'zi bilan demak otlardan birini va bedovrug'ini olib qaytdi va otga samoviy otlar nomi berildi udi uh, u saroyi yaqinida o'sha olib kelingan bedani ektirdi va keyinchalik xitoyning shimoliy qismi bo'ylab uh, beda ekiladigan bo'ldi demak xitoyning shimoli bilan uh, bo'lgan bog'liq bo'lgan ma'lumotlar bular xitoyning shimoli bo'ylab beda ekila boshlandi hunlar ham aynan shu xitoyning shimoliy qismiga tez tez talonchilik yurishlarini olib borgan xullas chijansan yurgan yo'l bo'ylab xitoy mamlakatini markaziy va uh, g'arbiy osiyo uh, bilan bog'lovchi buyuk ipak yo'li vujudga ke, keldi bu abzasda buyuk ipak yo'lining ahamiyati haqida demak tushunchalar berilgan buyuk ipak yo'lining tarixi sharq va g'arb xalqlarining keng miqyosdagi madaniy aloqalari va savdo ayira boshlashi tarixi bu o'zaro hamkorlik va madaniyatlar boyitilishi tarixi bo'lib tinchlik va taraqqiyot asosini tashkil etgan o'rta osiyo bu yo'lning asosiy yo'nalishlari kesib o'tadigan markazida joylashgan bu yerga turli mamlakatlardan savdogarlar hunarmandlar olimlar va musiqachilar tashrif buyurgan bunga ham e'tiborli bo'lib qo'ysangiz foydadan xoli bo'lmaydi demak savdogarlar ekan hunarmandlar olimlar va musiqachilar tashrif buyurgan har doimgidek tayanch konspekt berilgan bu mavzu oxirida ham qisqagina buyuk upak yo'li davri milotdan avvalgi ikkinchi asrdan o'n oltinchi asrgacha jami o'n sakkiz asr mavjud bo'lgan bu yo'l hisoblash kerak miloddan avvalgi ikki va milodiy o'n olti milodiy o'n olti millotdanavvalgi ikkini qo'shsangiz bu hisob kitob kelib chiqadi rexof demak bir ming sakkiz yuz yetmish yettinchi yilda buyuk upak yo'li nomini berdi boya aytib o'tdik uzunligi o'n ikki ming kilometr xitoy o'rta osiyo yevro misobatamiya olti osiyo hududlarini bog'lab turadi bu mavzumizda demak o'zi qisqaroq mavzu hozircha ma'lumotlarimiz shulardan iborat har doimgidek mavzuni mustahkamlang o'qing va tushuning eng muhimi tushunish kerak mavzuni o'qiyotganda keyin eslab qolishga harakat qilsak shunda tushunib keyin eslab qolishga harakat qilsak yaxshiroq bo'ladi foydaliroq bo'ladi bo'lmasa yodimizdan chiqishi oson bo'lib qoladi hozircha shular keyingi mavzularimizgacha xayr omon bo'ling telegram kanalimizga ham a'zo bo'ling telegram kanalimizda demak o'tilgan mavzular bo'yicha testlar berilib boriladi va o'sha testlarni ishlash mobaynida olgan bilimlaringizni yanada mustahkamlab boring xayr omon bo'ling